Man shu Sherkamilni aytganingizdek qilib ichdim. Shunaqa ta'siri zo'r bo'ldi. Ichimdan запор lar chiqib, клизма ham jim unchalik bo'lmaydi. Man xudoligimni aytyapman sizga. Bu haddan tashqari ichimni чистка qildi, чистка qildi, xudoga shukur. Yana ichkim keldi, endi uni ham o'zi normasi bo'larkanu. Rahmat, sog' bo'ling. Keyin anavi кисть doringizni ichdim, qizitib, ishonasizmi? Hali esimdan chiqib qolibdi. Hansirashim mayli 90, 100 bo'lsa, 80 desam yolg'on emas hansirashim. Xursand bo'ldim baribir. Endi natija chiqqandan keyin manimcha hamma xursand bo'lsa kerak. Oladigan odamlarga ham aytaman, olinglar, voy bu tanish emas manga, Azizaxon qarindosh emas. Просто foydalanishsin, maza qilishsin, чистка ayniqsa rossiyalik zo'r ekan Azizaxon. Tan joninglar sog' bo'lsin. Rahmat kattakon, kattakon rahmat, kattakon.